Akalar sizlarda bog' bor va buni o'rish kerak. Sizlarda katta spejatga olishlar uchun u qimmatga tushadi. Akalar hozirda bizga mana shunday 9 ot kuchli 5 statorli bezak amatorli motoboylarimiz yetib, bunda tashqari 15 ot kuchlilik ham bor. Akalar buni baloni 612 Cherokee bo'ladi akalar. Hozir bilan to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Sizlar bundan oldin kanalimizga like bosasizlar, obuna bo'lsangizlar va kommentariyga o'tib olma so'z yozasizlar. Akalar unda boshladik. Birinchi o'rinda Germaniya texnologiya deyiladigan Bizon firmasiniki akalar. Bu Xitoyda ishlab chiqarilgan, Germaniya bilan samesni bo'ladi akalar. 2026-yil 03-oyda ishlab chiqarilgan bo'ladi. Benzin baklari 5 litrli, vozdixlari maslinesidan bo'ladi akalar. Buni balonlari 512 Cherokee balondan bo'ladi. Roller mana bu yerda aylantiriladi akalar. Skorsa temirlisidan bo'ladi akalar. Bunimizning narxi akalar shu motoboyning o'zining narxi 5.300.000 so'm kami bor akalar. Keyingisi esa Uragan firmasiniki. Bu ham 2026-yilda ishlab chiqarilgan akalar. Bu roller o'ta baquvvat qilib ishlangan bo'ladi. Jatkaga aynan mos bo'ladi akalar. Men hozir hamma ko'rsatadigan motoboylar aynan jatka uchun akalar, o'rim uchun bo'ladi. Bularda ham haydovchilangan bo'ladi akalar. Uragan firmasiniki akalar 177, ya'ni 9 ot kuchli bo'ladi. Buni ham vozdixlari maslinesidan bo'ladi akalar. Boklari 5 litrlidan bo'ladi akalar. Balonlari 512 Cherokee baloni joylashgan akalar. Rollari uzun, ancha ham uzun qilib ishlangan. Skorsa temirlisidan bo'ladi. Troslari uzilib ketmaydi uncha-munchaga, ancha baquvvat trosdan qilib ishlangan bo'ladi akalar. Bunimizning narxi 5.400.000 so'm albatta kam bor akalar. Keyingisi bu ham to'rt shu bilan bir xil, faqat firmasida farqi bor. Baykal firmasiniki. Mana bu ham 2026-yilda ishlab chiqarilgan 03-oyda akalar. Qolgani bu o'z sertifikatlari, mana 9 ot kuchi 1050 karovka bo'ladi. Bu ham vozdixlari maslinesidan bo'ladi akalar. Benzin baklari 5 litrli akalar. Bunimiz narxi bir xil akalar. Keyingisi 15 ot kuchli, bu ham 2026-yilda ishlab chiqarilgan 190 motor akalar. Mana o'zi o'yib yozib qo'ygan 190F qiladi akalar. Mana 190F. Balonlari 612, bularga 512, buniki 612 Cherokee balondan qo'yilgan bo'ladi. Rollarni aylantirib jatga qo'yib ishlasa bo'laradi akalar. Rollari baquvvat hamda uzun qilib qo'yilgan akalar. Vozdixlari bularga nisbatan ancha ham kattaroq, maslinesidan bo'ladi akalar. Yercha kirganda motorga chang o'tib ketib qolmaydi akalar. Bunimiz narxi esa 6 million so'm. Jatkasini akalar o'zi 7 million so'm turadi akalar. Bunga tushadigan universal jatka akalar. Bu 15 ot kuchli motoboyda oladigan bo'lsangiz 5 qatorli frezalari komplekt qo'shib beramiz. 9 ot kuchli esa 4 qatorlisidan bo'ladi akalar. Kimga zarur bo'lsa bemalol aloqaga chiqarsa 9 ot kuchli statorligi ham bor akalar. Akalmatarlik o'zimizdan 5.500.000 so'm. Kimga zarur bo'lsa aloqaga chiqarsa 7 ot kuchli motoboylarimiz ham mavjud akalar. Manzilimiz Farg'ona, Marg'ilon. Telefon nomerlar 92 851 68 84. Keyingi videolarimizda 160 kirasiga buriladigan benzinli va salorkali motoboylarni video qilamiz va kommentariyaga o'tib kim qayerdan kuzatishini yozib ketasizlar akalar. Jonlaring sog' bo'lsin. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Obuna va like etsan chiqmasin.